Assalomu alaykum. Studio Zaman Pro taqdim etadi. Albatta 22-chi o'yinimizga start berdik. Agar kimdir ko'rib turgan bo'lsa, bitta kommentariya, albatta like bosasiz, kommentariya yozasiz. O'yindan 2 kun oldin yana 30 kishiga o'yindan 2 kun oldin bepul bilet beriladi. Kim ko'rib turgan bo'lsa, bitta like bosgan bo'lsangiz, like bo'lmasa bilet yo'q o'yinga. Kommentariya yozasiz, nomeringizni, telefon nomer yozib qo'ygan bo'lishingiz shart albatta. Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum jigarlar, barchangizga omad tilayman. Albatta 22-chi o'yinimizga start berdik. Bilet narxi 500 rubl, Sberbank WhatsApp pastdagi nomerda Xurshid deb chiqadi. Obshiy o'yinimizda kalitsiya biletimiz 2900 ta, prizimiz 220 dana. Prizning ichidan glavnisi Mercedes sechka 204 motor avtomatik korobka 2000-chi yil, ya'ni Kia Rio 2015-chi yil mexanika. Albatta yana 1000 dollardan bor, 500 dollardan 2 kishiga, 10000 rublikdan 5 kishiga, qolgani 8000 dollar pulni bo'lib qo'yganmiz. Opsiyaga kirsangizlar barcha ma'lumotga ega bo'lasizlar. Bittadan like bosingizlar, bexabar do'stlar xabardor bo'lsin. Bemalol biletlar maksimal padashga qilsangizlar, bir haftaning ichida finalimizni o'tkazamiz. Albatta 3 kun 4 kundan keyin finalda aniqlasak ajab emas. Bilet narxi 500 rubl. Assalomu alaykum, sharoqlar, xushomadon, hamma tomon burt boring efa. Mina bu o'zi biz studiya start edim. Narxi biletash 500 rubl, obsh qalsa bilet darvozi 2900 dona, prizo 220 taki Hyundai Hyundai ne? Kia Rio 2015 ham kuzov mexanika. Mercedes sechka 2000 kuzov ki 2.4 motor avtomatik korobka. Chrome motion 1000 dollara hayat 500 dollara du shaxsatma 1000 rubley. Fan shaxsatma 1 qiyomat konvertiv puli hayat 1000 dollara. Hammas baroyi shumo. Narx biletash 500 rubl, karta Sberbank, WhatsApp, Nami Kahpa, Zakir Bitora. Xurshid Mebroya, portalda saxran chekada hoz mepartoy, taom, soyibi, Nami moshino mesham. 500 sim qatin. Hamma tomon bu ko'ri yo'q ham, faqat yaktay like bo'lmaga darik nadir. Bir to'da pul konvertlari 8000 dollarni bo'lib qo'yganmiz. Bu proses sizler için. Hamesi birajonlar 500 rubl. Hozir ekrandagi nomerga taylab Xurshid deb kisa, saxran chek WhatsAppdan jo'nating. 5 minutning ichida biletingizni qabul qiling. Barchangizga omad yor bo'lsin. O'yinga qatnashib göz bemadığınız sınav kor 22. oyunumuz kete yaptı. Abzor koyup şu yerin grupta. Müzik